Demak, O'zbekistonning yangi tashkil etilgan kapital bozorini rivojlantirish davlat agentligi rahbari Otabek Nazirov. Tushunishimcha, bugungi taqdimotdan demak maqsad britaniyalik va boshqa yevropalik deylik demak investorlarni O'zbekistonni kapital bozoriga jalb etish, shundaymi? Nima uchun britaniyalik yoki yevropalik investor siz nazaringizda O'zbekistondagi kapital bozoriga yotirim olib kirish kerak, ya'ni sarmoya, investitsiya olib kirish kerak deb ishonasiz? Avvalambor, xabaringiz bor, London shahar o'zi bir dunyoni kapital bozori markazlaridan biri. Eng asosiy Nyu-York rivojlanishdan oldin, jahon urushidan avvalambor eng rivojlangan shu boy kapital hammaligi Londonda bosh bo'lib rivojlangan. O'shaning uchun ko'p investorlar, nafaqat Angliyaning investorlari, aytaylik boshqa Yevropa davlat investorlari yoki Arabiya, hammaligi O'zbekistonga investitsiya kiritmoqchi, shu London orqali, London baza orqali kiritiladi. O'shaning uchun biz bu yerda o'zimizni bo'layotgan reformalarimiz, yangiliklar, o'zgarishlar shu yerda promotion deyiladi, xabar berib investor bilan munosabat qilishimiz kerak. Taqdim qilyapmiz. Endi biz bilamiz, demak O'zbekistonda kapital bozori, o'sha qimmatbaho qog'ozlar bozori nisbatan yangi bir ko'rinish. Hozirga qadar deylik, shu O'zbekistonda na birlamchi, na ikkilamchi kapital bozori mavjud emas edi aytarli. Bu sizningcha demak O'zbekistonga investitsiya olib kirish mumkin bo'lgan ehtimoliy investorlar uchun, o'sha potensial investorlar uchun plusmi yoki minusmi? Bugungi kunda bu plus ham emas, minus emas. Sabab xabaringiz bor, kapital bozorni rivojlantirish uchun bu narsaga ko'p taraflardan baravar bir xil harakat qilish kerak. Bu infrastruktura masalasi bo'yicha suhbatlashdingiz, bu investorlarning appetiti, bozorga chiqayotgan korxonalarni emitsiyant deyiladi, emitsiya qiladigan kompaniyalar, ular ham hammaligi birlashib tayyor bo'lish kerak. Buni qadam qadam qilib, asta-asta hammaligini tayyor bo'lgandan keyin, ana undan keyin bozor birlashib rivojlanib ketishi mumkin. O'shaning uchun hozirgi qilayotgan ishimiz bu avvalambor Londonda shu investorlarga xabar berish. Yangilik, qanaqa yangiliklar bo'lyapti, qanaqa qonunlar o'zgaryapti, O'zbekistonda nima asosiy o'zgartirish bo'lyapti bugun shu investorlar uchun kelajakda imkoniyat berilgan yaxshi korxonalarni qimmat qog'ozlarini sotib olish, investitsiya qilish uchun bu ish, xabaringiz bor, kamida 6 oy, 1 oy ketadi shu investitsion kompaniya ichingda o'zida. Misol keltiraman, agar bugun shu qanaqadir investitsion fondga O'zbekiston qiziqtirish bo'lsa, o'zligini ichki protseslari bor, approval process deyiladi, ularga ham kamida 6 oy, 1 yil ketadi. O'shaning uchun biz hozirgi shu ishni boshlashimiz kerak. Kelajakda hozir IPO ni aytdik. O'zbekistonda korxonalar obligats bondlarni chiqarmoqchi, share issue IPO deyiladiga talab kelyapti, tayyorgarlik ketyapti. Bu ishni biz vaqtliroq boshlashimiz kerak. Haliginda aytdingiz, mana asosiy bosh og'rinlarimdan biri, ya'ni siz o'sha davlat kapital bozorini rivojlantirish agentligining rais sifatida, rahbari sifatida asosiy bosh og'rinlarimdan bittasi bu iqtisodni, O'zbekiston iqtisodini demak dollarlashgani, ya'ni dollarizatsiya degan iborani ishlatdingiz. Shuni bir ochiqlab bera olasizmi? Ya'ni O'zbekiston iqtisodi qanchalik dollarlashgan va buning uchun xavfli siz nazaringizda? Endi har bir davlatni bir o'zini sovereign puli bo'lish shart. Bu har bir sovereign davlatni o'zining eng asosiy vazifalaridan biri. Agarda o'zini valyutasi, O'zbekiston so'mimiz mahkam, ishonchli bo'lmasa, xorijiy qarzlarga, xorijiy shu boshqa davlatni valyutasiga biz qarim bo'lib qolamiz. O'shaning uchun eng kerak asosiy vazifalardan biri shu O'zbekiston so'mni hurmatini, ishonchini qadrini oshirish. Bu endi juda qiyin masala. Bu uchun shu boya panel diskussiya o'tganimizda bir ikkita ekspertlar ham aytishdi, ishonch butun sistemaga ishonch oshishi kerak. Aholarisiga kelgan bank system trust deyiladiku, bu juda ham muhim narsa. Buni endi afsuski bir kunda biz hal qilolmaymiz.
Shuning uchun avvalambor shu O'zbekiston kapital bozorini, ichki kapital bozorini rivojlantirish sabablaridan biri shu dollarizatsiyaga, dollarizationga qarshi bir harakatli bo'lu. Lekin oxirgi paytdagi tendensiya, demak, buni ko'proq aks shunday emasmi? Ya'ni o'zbek so'mini qadrsizlanishiga guvoh bo'lyapmiz. Buni ortida qanaqa omillar, faktorlar turibdi sizning nazaringizda? Bilasizmi, so'm devalvatsiyasi bir sabablari bu disbalans. Misol uchun, bu bozor-ku, so'mga demand va supply ikkita narsa bo'lib, talab va taklif bo'lishi kerak. Afsuski, bugun O'zbekistonga dollarga hali ham talab oshyapti. Sababi bir. Har bir ko'p misol uchun aytaylik, tadbirkorlar, oila ular o'zini asosiy sбережения nima deylardi? Asosiy omonatlarini baribir ham nima uchun men bilmadim, dollarda saqlashni istaydi. Undan tashqari O'zbekistonda hozir trade balance degan narsa bor, trade balance deficit bo'lyapti. Savdo balansi import eksportdan ko'proq oshyapti, u ham ta'sir qiladi shu devalvatsiyaga. I uchinchisi, hali ham menimcha risk management degan narsa bor, shu dollar exchange rate'ini, almashish rate'ini hedging deyiladi. Instrumentlar kam. Buni ham biz moliyaviy instrumentlar kam, bu uchun biz shu financial instrumentlarni bozorga taklif kiritishimiz shart. Lekin afsuski, bu hamma narsalarni nima deydi, bir qanaqadir tez qarorlar bilan yechiladigan masalalar emas. Ularni o'ylab asta-asta shu qimmat qog'oz bozori professionallarini kiritishimiz kerak. Shu hedging deyiladimi, keyin baribir ham o'zi professional playerlar bo'lish kerak shart. O'yinchilar bo'lish kerak. O'shaga biz ularni jalb qilishga hozir harakat qilyapmiz. O'zbekistonda ularga kerak sharoitlarni tuzatib, i men yana bitta narsani o'ylayman. Agarda shu bizani asosiy moliya policy, moliya siyosatimizni to'g'ri olib borsak, so'mi ham qadri menimcha oshib boshlaydi. Endi mana yaqin-yaqingacha O'zbekiston o'sha ham sovet markazlashgan iqtisodini, ekonomikasini elementlari bo'lgan va ham ozgina kapitalistik iqtisodning elementlari bo'lgan bir iqtisod edi O'zbekiston iqtisodi, shunday emasmi? Hozirgi iqtisodni ko'rinishi qanaqa? Ya'ni hozir qanaqa iqtisod qaror topyapti? Ba'zilar aytadiki, biz ham xuddi Rossiyadagi o'xshagan bir yovvoyi oligarxik kapitalizmga qarab ketyapmiz. Siz haligi milliy boyliklarni taqsimlash haqida ham gapirdingiz-ku. Iqtisodi, O'zbekiston iqtisodi qanaqa ko'rinish olyapti deb ayta olasiz? Ya'ni bu oligarxik kapitalizmmi, kapitalizmmi yoki bir o'tish davri iqtisodimi, qanaqa o'ziga xosliklari bor? Oligarxiya degan narsa menimcha O'zbekistonda bo'lmaydi. Sababki, baribir ham O'zbekistonda distribution deyiladi-ku, wealth distribution uchun formulasi boshqacha bo'lishi kerak. Вот wealth distribution baribir ham molas deydi-ku, ozmi ko'pmi baravar. Endi sotsialda o'shaning uchun menimcha agarda O'zbekistonni tadbirkorlarga, mana biz aytamiz, medium small business, small kichik va o'rta biznesga yordam berilsak, mana shu tadbirkorlar, shu bizneslar ish o'rinlarini, shu economic activity, iqtisodiy faoliyatni rivojlantiradiganlar shu bo'lardi. Asosiy driverlari shu bo'ladi. Mana agarda ko'p rivojlangan davlatlarni agarda ko'rsangiz, u yerda eng asosiy e'tibor shu kichik va o'rta biznesga berilgan. Mana bugun ham hozirgi bizning davlat siyosatimizdan eng asosiy vazifalaridan biri shu kichik va o'rta biznesga o'sishga imkoniyatni, sharoitlarni yaratib berish. Endi bu islohotlar, o'sha moliya tizimidagi, iqtisodiy sohadagi islohotlar sizning nazaringizda qachon o'zini aniq, demak, real natijalarni berishni boshlaydi? Chunki biz mana butun bu o'zgarishlarga qaramasdan hozircha aholining real daromadlari oshayotganiga guvoh bo'layotganimiz yo'q. Qachondan boshlab kutish mumkin, ya'ni aholi farovonligi oshishini?
O'zbekistonda. O'sha Mirziyoyev ta'kidlayotgan xalqimiz rozi qilamiz, turmush sharoitini yaxshilaymiz degan. Prognozlar bormi shunga o'xshagan? Hozirgi bo'layotgan o'zgarishlarning eng asosiy yutuqlari bu ochiq munosabat boshlandi. Ko'p narsalarni yutuqlarini hozir ham ko'ryapmiz. Eng asosiy o'zgarishlar, yutuqlar 3-4-5 yil ichida o'zini mevasini albatta ko'rsatadi.